Mana shu yerda to'xtang, hozir siz bilan bitta narsani sinab ko'raman. Nimani sinaysiz? Mana, magazinda yangi pistolet oldim. Yedi. Qo'rqmang. Siz mani o'ldirmoqchimisiz? Ay, yo'q, hech narsa yo'q. O'yin javob hech narsa yo'q. Ana shu yerda qimirdamang. Qimirdamang, bu yerga keling. Tegdimi yo uyushdimi? Oyog'i tegdi. Oyog'i tegdi-ku. Da jamansa qimirdamang dedim-ku, boshingizga tegitdi. Boshingiz mo'ljal qilgan. Ha, to'xtang, to'xtang, Dajon. Nima qilyapsiz? Sigaret chekaman. Ha, shuni uyda cheksangiz ham bo'ladi, nimaga ko'chada chekyapsiz? Nima uyda chekaman sigaret? Ha, uyda chekavering, siz ham можно, kiring. Kiring, uyda chekavering. Kiring, bemalol. Yo'q, man uyda chekilmaydi-ku. Ha, kiravering, tamom, siz ham bemalol, siz ham можно. Dajon, kiring. Ha, shu yerda cheking, haymi? Ha, bemalol, bemalol. Yo'q, man o'ldirmoqchi. Hamsa, ha, Ismat. Yoningizga bitta ish bilan kelgandim. Nima ish, nima gap? Qanaqa do'q sepgansiz? Do'q sepganim yo'qman. Ha? A, xotinim hozir kopimni parashyutidan keltirib berganman. Nima qiladi bu? A, bu ketmaydigan dog'larni tez ketkazadi. Bunisi man yoqtiraydigani. Bunisi nima? Bu kopimni kapsulasi. Kiyimlardan 72 soat xushbo'y hid kelib turadi. Mana sakura cheriligi, giyosligi. Hidlan kiyimim hidlan bitta. Qanday? Shuni bu. Ana shuni hidi. Qayerda ishlab chiqariladi? Bu Koreyada ishlab chiqariladi. Ha, menga ham bering. Mana. Hey, mana qarang. Ha? Gapim esimdan chiqib ketdi. Nima gap? Kuyovim mani o'ldirmoqchi. Mana shu kuyoving bilan jonima tegding, Ismat. Darrov uyda sochma qo'yib yubordi oyog'i. Rostdan. Ha? Gaz balon tagida tos qoldi, o'ldiryapti mani. Shunga bir tuzoq qo'yaylik, iltimos. Zo'r tuzoq bor kuyovingga. Qanaqa tuzoq? Yur, ketdik. Yo'q, sizlar bitta zo'r qiz topdim. Jillimisiz, qizingiz zo'r o'ldiradi mani. Qizim aytaman, мужик chaga. Серьезно. Shuncha o'ldirmoqchi bo'ldingiz ham hech kim aytmadim. Bunisini ham aytdim. Aytmaysizmi? Yo'q, mana. Qani qiz? Mana oxi to'xtabdi. Oho. Boring, bosing, bosing, Hozir yerda bosing. Ha, sen nima gap? Ana qiz to'g'riladi. Qizingizga telefon eting. Tez telefon eting. Alo. Qizim tezki, tezki. Ering zafar bo'lyapti, tezki. Hamsa, rahmat. Hamsa, rahmat. Erkagi ayol o'ldiradi. Ana bunday bo'ladi.